Va alaykum assalom. Ye, siz kelin bolamisiz? A? Sal tuzukroqqa uylanganda ham alam qilmasdi, turishini qara buni. Qani yuring. Qani? Asror? Hay, Asror aka. Voy, assalomu alaykum. Bo'lmay qolgan qaynanam. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Astag'firulloh, kimsiz siz? Nega Qani baqir o'g'ilchangiz? qilyapsiz? Bekinib o'tiribdimi? Chiq bu yoqqa. Asror, Ey, sal ovozingizni pasaytiring, kimsiz? Nima bo'ladi? Qani o'g'lingiz? Hay hay. Nima qilasiz o'g'limni? Ha, qizim, tinchlikmi? Assalomu alaykum, Alaykum qaynotajon. assalom. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Rahmat. Qani o'g'lingiz? Nima, tinchlikmi? Tinchlik emas, o'g'lingizni chaqiring. Qizlar bilan yurib-yurib tashlab ketishni ko'rsatib qo'yaman man. Unga qo'y arziydi. Nimaga arzimas ekan? Asror aka. Sekinroq. Asrorjon aka. Boshini ko'tarib boryapsiz. Bekinib o'tirib, bekinib qo'ydingizmi? A? Uyatingiz bormi? Kelinimga gapirmang umuman. Ye, o'g'lingiz uyalsin, bildingizmi? O'g'lingiz uyalsin bunaqa ish qilgani.